Катып алышат. Бүгүнкү күнгө 8-февраль 2023-жылы биз Ноокат, Чоң Ноокат айылына чөп базарга келдик. Ушул жерден маалымат алып беребиз сиздердин. Алсаңар, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Я чөп кимден экен чөп? Ээси жок экен мунун, а? Ээси жок экен, караңыздар. Мына да бар экен. Канчада атасың? Чөптү 270 кеми бар деп атабыз. 270 кем бар. Сомон канча? Сомон 260 кеми бар. 270, 260 кем бар экен. Караңыздар, урматтуу туугандар, чөп. Мындан дагы чөп бар экен. Чөп, сомон пресс канча экен, ака? 250 экен, а? 250 дейт. Караңыздар. Сомон пресс. Кайдыки, ака? Өзгөнүн сомон пресс экен. 250 сом кем бар дейт. Мындан чөп пресстер бар экен, ээлери жок экен, караңыздар. Чөптөр бар экен, бирок ээлери жок экен. Ээлери жок. Чөп пресстер бар экен, ээлери жок. Ушул. Кеттик. Камычы? Енді атап койчу дейт. Болор эт. Бетелер канча болуп атат экен? 350 кам бар, а? Каеттики? Кара суунун бете бирesi экен. 350 сом кам бар экен, караңыздар. Могайтта баа болуп атат, бирок канчадан экен билбейм бирок. Баа болуп атат экен. Саман канча болуп атат экен, саман? Тартпай эле коюң муну. Сиз торткон чоң сорттон экен, э? Тартпай эле коюң. Сатылып жок, караңыздар. 270 сомдон сатылып. Чөп пресс экен. Кайтып экен билбедим, бирок 270 сомдон сатылыптыр. Эгеси жок окшойт мунун. Бар эгеси. 16 миң деп. Турушубу? 16 миң. Охо. 16 миң экен турушу. Мына караңыздар. Болгон чөп экен да. Могайтта пресс бар экен. Мына паян баягы 50 сом деп ээси. Ошол 50 сом экен мына паячы. Баягы 50 сом деген да. Ошол 50 сомдон мына пая экен. Урматтуу туугандар, ушу менен Ноокат калаачы өткөн агасы сиздер менен кошот. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар, сау саламатта болуңуздар. Мына дагы чөп пресс келип калыптыр. Эке, чөп пресс канча, чөп пресс? Канчага кетти? 275. 255. Кайтынчы чөп эди? Кайттыки да? Көк белге 255 миңден сатылып кетиптир. 255 сомдон. Ушу Ноокат калаачы өткөн агасы менен кошот. Сау саламатта болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.